Assalomu alaykum, aziz vatandoshim. Imkoniyatingiz bo'lsa, layk bosing, komment yozing, qo'lingizdan kelsa, tarqatib qo'ying. Kechagi kun bitta oilaga mudhish, judayam ayanchli holat olib keldi. Bu sinov biz o'zbegimizga eskidan yot, hammamizni boshimizda o'ziga yarasha qiyinchiliklarimiz bo'lgan, bo'lib kelmoqda. Musofirda yurganlar, shu yerda turib yetim qolganlar, qancha qancha biz o'zbegimizni boshidagi muammolarni o'zimiz juda yaxshi bilamiz. Shunday holatda bir oilaga bir musibat keldi, ya'ni butun boshli uylar yonib ketdi. Shunday holatda e'tiborsiz qoldirmagan holatda qo'lingizdan kelgani komment yozish, tarqatib qo'yish. Bundan ortinsangiz, biz xursand bo'lamiz. Shunday qishlik qarovli kunlarda ko'chada qolish degan narsa, kimnidir eshigini taqillatib borish degan narsa judayam qiyinligini biz o'zbeklar juda yaxshi bilamiz. Qiyinchilik qon qonimizga singib ketgan. Shu sababli e'tiboringizni ayamasdan iloji boricha ko'proq odamga tarqating. Ehsoningiz bo'lsa 1000 so'm, bo'lmasa 2000 so'm. Ortinmasangiz, shu biz aytgan gap, layk bosing, ko'proq odam ko'rishiga sababchi bo'ling, bo'ldi. Mana ko'ryapsiz, qo'lidan kelgan insonlar hasharda. Qo'lidan kelgani hech bo'lmasa boshimiz bo'lib turibdi, yoshi katta ulug'lar. Biz o'zbeklarga bu begona emas, juda yaxshi bilamiz. Hammangizni qo'llagingiz keladi. Hammangizni qo'llagingiz keladi. Baribir buni tushungan tushunadi. O'zbegim shunaqa kunda teskari qaramasdan, qarang, qancha aholi moddiy bo'lmasa-da, hech bo'lmasa mehnat yo'nalishi bo'yicha yordam beryapti shu oilaga. Hammangizdan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Qilgan ihsonlaringizni, yordamlaringizni, qo'llab-quvvatlaganingizni o'zlariga Alloh qabul qilsin. Hammangizga kattakon rahmat.